Buyuk Britaniyada qirollik oilasiga tegishli bo'lgan qadimiy liboslar ko'rgazmasi namoyish etildi. Tafsilotlar bilan Nasiba To'xtayeva sharhida tanishasiz. Ushbu ko'rgazmada 19-asrdan buyon taxtga o'tirgan qirollar va qirolichalarning nikoh to'yida va boshqa turli marosimlarda kiygan eng antiqa kiyimlari namoyish etildi. Liboslarning bari shoyi, ipak va yana shu kabi qimmatbaho matolardan yaratilgan. Mazkur ko'rgazmada qirolicha Elizabetta va qirolicha Margaretga tegishli bo'lgan xitoycha usulda tikilgan liboslarni ham ko'rish mumkin. Shuningdek, bu yerdan bir-biridan ajoyib bosh kiyimlar va shlyapalar ham o'rin olgan. Bu kabi ko'rgazma o'tgan yillarda ham tashkil etilgan edi, biroq bu galgisida avvallari hech qayerda namoyish etilmagan qirolichalarning shaxsiy garderobiga tegishli bo'lgan liboslar taqdim etildi. Ko'rgazma kelasi yilning yanvar oyiga qadar davom etadi.